O'zim aytgan firqal qizlar bilan gaplashibman. Shohruxxon, aynayapsan jura. Aytib qo'yaveray. Rosa o'zingdan ketyapsan aytib. Chiqarib yuboraman primoyimni. Uyga kelishingni o'ylab ol, akramni ko'chada qolasan. Uyini alov yoqaman, alov. Shohruxxon, chiroyli gaplardan gapiring-a. Shu boshingga bir chirtiyman shu. Ano chizeni kosasi chiqib ketadi, keyin ertalab zavtrak qilasan o'sha chizeni. Double knock on the top, make it drop, that's some wet ass.